Amerika Qo'shma Shtatlarining tarixidagi eng birinchi o'zbek. Eng birinchi o'zbek 1 milliondan oshgan. Samolyotning ichida bo'lgan paytimda sakrashdan shu yarim daqiqa qolgan paytda sakrashga. Xo'sh. Bir xil savol beraman-da o'zimga. Nima savol berasiz? Pishirib qo'yibdim bu yerda. Roddomdan chiqqaningiz va o'sha samolyotga chiqquningizgacha bo'lgan butun hayotingiz, demak, mana shunday tarzda bir daqiqada o'tadi hammasi. Ko'rib olasiz, ha. Tortadi, juda qattiq tarzda. Tezlashadi. Ha, ha. Tosh tushgandek tushasiz. Kelinlar qo'zg'olonida maqol chiqilgan bo'lgan-ku. Aha. O'shalar mana asosiy qahramonlarimdan biri. Ha. Gap bilguncha ish bilgin deb yozilgan mana futbolkamda. Ya'ni samolyotdan parashut bilan sakrashni muhokama qilguncha undan ko'ra mana shu parashut bilan sakrashni bil. Hurmatli do'stlar, bugun men Mr. Otibek TV kanali orqali YouTube'da 1 million obunachiga ega bo'ldim. Shuning uchun hozirda Dubayni markazida men sizlarga o'z parvozimni taqdim etishga harakat qilaman. Demak, 5000 metrlik tepalikda ko'rishganda ko'rishguncha. Azizlar, Oydin Hayot Live'dan sonra devam etadi. Hozir birgalikda tomosha qildik. Otabek ham har doim bir o'ziga xos yangiliklarni kreativ nishonlaydilar. Otabek avvalo tabriklaymiz. Instagramda 1 milliondan oshiq obunachingiz bor edi. Mana Amerika Qo'shma Shtatlarining tarixidagi eng birinchi o'zbek. Eng birinchi o'zbek 1 milliondan oshgan. YouTube'da ham 1 milliondan oshdi kuzatuvchilar. O'tgan hafta. Shaxsan tabriklaymiz. Rahmat. Bu albatta katta yutuq. Buni katta mehnati bor, buni zamirida ancha harakat yotibdi, mehnat yotibdi va mana shunday o'ziga xos yangiliklarni siz kreativ nishonlaysiz. Instagramda ham 1 milliondan oshganda ham adashmasam Xitoyda uchib yurgandim. Uchib yurgandingiz, ha, to'g'ri. Va endi Dubayda samolyotdan 5000 metr balandlikdan sakradingiz. Va dunyoning eng chuqur akvariumida 12 metr chuqurlikda mazza qilib suzib yurdim. Ana shuni aytib qo'ymang. Hozir parashutdagi sakragan hol, hozir tomoshabinlarimizdan tomosha qildi. Undagi adrenalin, undagi endi hayajon. Adrenalin bo'lmay qo'yganiga ancha bo'ldi, chunki Amerika Qo'shma Shtatlarining parashutistlar assotsiatsiyasining a'zosiman va 50 dan ortiq, demak, mana shunda sakraganlarim bor, lekin afsuski bu a'zoligim Birlashgan Arab Amirligida tan olinmas ekan. Shuning uchun ham u yerda faqatgina shu instruktor bilan birgalikda sakrash mumkin ekan, xolos. Siz alohida ham sakra olasiz, o'zingiz ham sakra olasiz. Albatta, shu yerda ham, Toshkentda ham ko'p sakraganman. Demak, shuning uchun bu narsaga ruxsat berishmadi-yu, endi hech qisi yo'q. Lekin o'sha Dubayda agar ko'rgan bo'lsangiz, juda ham chiroyli, demak, panorama, aynan Marina orollari. Shuning uchun juda ham zo'r bo'ldi va instruktorim ham britaniyalik ekan va demak, ham qiziqarli muloqot bo'ldi. 5 kilometrli tepalikda ham juda bir chiroyli tajriba bo'ldi. Lekin har safar bilasizmi, shu sakrayotgan paytimda, o'sha samolyotning ichida bo'lgan paytimda sakrashdan shu yarim daqiqa qolgan paytda sakrashga. Xo'sh. Bir xil savol beraman-da o'zimga. Nima savol berasiz? Pishirib qo'yibdim bu yerda. O'chqi bo'ldingiz, endi sakrash kerak. Orqaga yo'l yo'q. Yo'l yo'q. Ha, shuning uchun har safar bir xil savol. Lekin keyin o'sha aynan sakragandan keyin, bilasizmi, 1-1.5 daqiqa davomida hech narsasiz, siz faqat uchasiz. Xo'sh. 1 daqiqa taxminan 1.5 daqiqa. Faqat uchasiz. Keyin parashut yoqilgandan keyin u boshqa hissiyotlar. Lekin o'sha 1 daqiqa davomida butun o'sha tug'ilib, o'sha roddomdan chiqqaningiz va o'sha samolyotga chiqquningizgacha bo'lgan butun hayotingiz, demak, mana shunday tarzda 1 daqiqada o'tadi hammasi. Ko'rib olasiz, ha. Lekin birinchi marta sakrayotgan odamga baribir boshqacha bo'lsa kerak. Yo'q, eng qo'rqinchli ikkinchi marta sakrayotganga. Chunki biladi qanaqa qo'rqinchli va vahimali tuyg'ular borligini. Uni his qilgan bo'ladi. Mana shu Instagramda shunaqa videolarni ko'rganimda, agar shuni o'rnida men bo'lganimda albatta sakrardim deyman-da Otabek. Yurak qo'ymaydi-da. Albatta mana shu ekstremal harakatlar, holatlar juda qiziqaman-da Oxinjon. Ikkita bosqich bor, qarang. Samolyotdan sakrash,
bitta bosqich. Aysalama yerga yetib olish. Parashyut ochilib, to ishonch hosil bo'lguncha yana bitta bosqich. Endi ikkinchi parashyut bor. Agarda 1.5 daqiqada bu parashyut, demak, siz bosgan paytingizda maxsus knopkani ochilmaydigan bo'lsa, qo'shimcha ikkinchi parashyutdan bor. Ikkinchi so'ramoqchi edim. O'sha sakrayotgan odam o'zi ochadi. Ha, u o'zi ochadi. O'tta faqat maza qilsiz shu haligi maza qilib lazzatlanasiz xolos. Mana shu, demak, sakrashingizdan. Lekin o'zingiz sakragan paytingizda u yerda javobgarlik juda katta. Shu soatga qarab turasiz. O'sha bilishingiz kerak qaysi sekundada siz demak, parashyut ochishingiz kerak. Yoki misol uchun shunaqasi ham bor, o'zi ochilish kerak parashyut. Agar ochilmagan bo'lsa, deylik, o'sha 1.5 daqiqa davomida, demak, siz ikkinchi parashyutni yoqishingiz kerak. O'zingiz, o'zingiz. Agar u hayajon bilan, boshqa bilan bosish qo'lidan kiyim yo'qolsa-chi? Kiyim bo'ldi. Va qiyin. U yerda adashish mumkin emas. Ha. Adashsa, eng oxirgi adashish bo'ladi, eng oxirgi xato bo'ladi, to'g'rimi, Otabek? Va yana bir narsa, bundan 5000 metr balandlikda deyapsiz. Undan ham balandlikdan sakragan. Yo'q, yo'q, men eng katta rekordim bu 5 km bo'lgan. Eng katta, chunki bundan oldin bu rekordni men New Jersey'da, Las Vegas'da va Los Angeles'da hamda Tailandda. Lekin bo'lgan undan tepasi, demak, unga qo'shimcha maxsus boshqa bir demak tayyorgarlik kerak. Yaxshi. Oxirgi savolim shu bo'yicha, sakrashdan to yerga tushguncha qancha vaqt ketadi? Taxminan 5 daqiqa, undan ham kam. Bu tez tushar. 5000. Ha, lekin eng asosiysi o'sha ona yerga yaqinlashib qolgan paytingizda taxminan 50 metr qolgan paytda albatta oyoqni ko'tarib olish esdan chiqmaslik kerak. Chunki albatta bu narsani sizga instruktor eslatib qo'yadi, lekin o'zingiz sakragan paytingizda agarda mana shu oyog'i, demak, yarim ko'targan holatda agarda tushmasangiz, chunki 50 metr qolgan paytda ungacha siz mazza qilib uchib yurasiz, xuddi qushga o'xshab. Lekin 50 metrgacha distansiya qolgan paytda ona yer sizni tortadi, juda qattiq tortadi. Tezlashadi. Ha, ha, tosh tushgandek tushasiz keyin. Shuning uchun o'sha paytda oyog'ini tayyor qilib olish shart. Albatta sinab ko'rish kerak-da oxirida. Albatta, ha, men o'zim sizni instruktoringiz bo'lishga tayyorman. Ana. Qanday yaxshi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kayfiyatlar zo'rmi? Zo'r, a'lo darajada. Chiroyli baliqlar uchun rahmat. Otabek, baliqni ko'rganingizda qaysi mamlakat esingizga tushadi? Birinchi o'rinda bu Norvegiya. Agarda men yashaydigan Amerika bo'ladigan bo'lsa, bu Alyaska. Chunki eng zo'r baliqlarni aynan O'zbekiston tashqarisida albatta, chunki eng zo'r baliqlar albatta O'zbekistonda. Lekin O'zbekiston tashqarisida bo'lganda aynan mana shu davlatlarni men istadim. Xo'sh, Abbos, endi gapirib bering. Qanaqa baliqlarni tayyorlab keldingiz, pishirib, pishirish usuli qanaqa bo'ldi? Bizda hozir 3 xil baliq pishirib keldik. Bittasi qasxonda dimlangan, parda pishirilgan. Qasxonda dimlangan, ha? Nomi nima bu baliqni? Bu karas balig'imiz bo'ladi. Mayda baliq bo'ladi. Buni qiltanoqlari pishib ketgan mana. Hech qanaqa bollagan bersanglar bemalol berursa bo'ladi. Qiltanoqlari. Shunday qo'yamiz, pishirib olamiz. Yaxshi. Xo'p, buni ismi tastalib, oddiy taqa qilib o'rilgani. Tastalib. Keyingisi sazan bo'ladi. Hozir bilib oling qaysi biri qanaqa. Sazan bo'ladi. Sazanimizni ham oddiy qo'rilgan. Keyingisi sazan. U ham sazan. Ha, u ham sazan. U unga qilib pishirilgan. Unisi ham. Shunisi demak, men yemasak ham. Tastalob. Tastalob. Bunisi ham. U ham unga qilingan. U ham tastalob. Qaysi biri unsiz va qo'rilmagan? Shunisimi? Qo'rilmagani u. Mana shu. Bu mana nima? Qo'rilgan. Qasqonda pishgan ekan. Marhamat. Oxinjon, hech o'ylamadim bugun ertalabdan sizning qo'lingizdan mazza qilib ovqatlanaman deb. Mana Otabek aka. Biz mehmonlarimizni hech qachon och qoldirmaymiz, Otabek aka. Marhamat, tatib ko'rishingiz mumkin. Mazasiga baho beringchi. Faqat mamma? Sizlarmi? Yo'q. Mehmon birinchi boshlab bersin, bizga noqulay xonadon egalari. Qani, deb ko'ringchi. Abbos do'stimizni, xo'p, mahoratiga baho berasiz, qani. Qasqonda pishirilgan baliq qanaqa bo'lar ekan? Oldin yeganmisiz? Va bu yegan bo'lsangiz, buni Amerikada birorta ovqatim juda mazali bo'lgan bo'lsa, restoranda va agarda o'shani yegan bo'lsangiz va agarda qolgan bo'lsa, uyga olib ketishni bilsan, biz to go deymiz. Shu to'g'ri bergin. Ha, to'g'ri qilib bersang shuni yaxshi bo'lardi. Uyga ketardi. Bo'ldi, bo'ldi, gap yo'q. Mazza qildim. Mana hozir anaqada mana tojik tilida so'raychdi-yu. Shunga mana mazzaka dedim. Mazzaka. Yaxshi, Otabek, ketib turatlar. Abbosjon, o'zi xorijlik bir mehmonlar ham oshxonaga kelib qolishgan vaqtlari bo'lganmi? Kelishadi. Qanaqa qaysi baliq ko'proq ular? Talab qanaqa? Mana hozir ich yeyishotgan. Aynan mana shu. Mana mana. Parkez bob. Mana xorijdan mehmonimiz kelgan. Parkez bob o'xshatgan. Yo, endi rostini aytaman, qovurilgan albatta bu juda ham yaxshi, unni yesa ham bu juda ham yaxshi, lekin eng foydalisi menimcha shunisi bo'ladi. Yegan odam shuni yeydi. Siz o'zingiz qaysi birini yaxshi ko'rasiz? Yo, to'yib ketganmisiz? Barmoqda. Yo, mayli, keyin. So'rab berguncha urib bermaysizmi, Oxinjon? Qarang, bu bolani qarang. Hozir to'g'ri aytasiz.
Nima dediz? Qaysi birini yaxshi ko'raman dediz? Mana o'sha hozir yigit. Sizam shu qasqonda pishgani nima? Buni qiltanog'i ham bo'lmaydi. Pishib ketadi. Otabek Mahkamov menga tortiq qilyaptilar. Qandoq olinglar, alohida olinglar. Otabekani qo'lini qaytarmang. Bir narsaga ahamiyat berganman-da Otabekka. Har bir holatga, vaziyatga bir maqol bilan javob qaytarasiz. Chunki kelinlar qo'zg'olonida maqolchi kelin bo'lgan-ku. Aha. O'shalar mana asosiy qahramonlarimdan biri. Yo'q. Ha. Maqolchi yo'q, maqolchi aka desak bo'lar ekan. Otabek. Bemalol. Nechta maqol bilan sanaganmisiz? Joy deganda qolib ketaverasiz. Yo'q, endi atayin sanamaganman. Barakasi qochmasin deb. Aha. Yaxshi. Lekin hamma bilgan maqollarim o'sha kitobimda kitob yozishdan nimasi yaxshi? O'sha ba'zida o'sha intervyu paytida masalan, chiqish paytida biror narsani esidan chiqarib qo'yishingiz mumkin. Kitobda esa barcha bilganlaringizni yozishingiz mumkin. Esidan chiqib qolgan bo'lsa, ertasi kuni yozasiz, indinga yozasiz. Shuning uchun hamma maqollarim yuksaklik sari tasodif bo'lmagan 100 ta uchrashuv deb nomlangan kitobimda bor. Bor. Va endi savolni yana ham osonlashtirishim mumkin. Qaysi maqolni ko'proq ishlatasiz? Qaysi maqolni? Endi bu maqola aynan o'zi deyarli hamma maqolalarni ko'proq ishlataman, lekin yaqinda ishlatgan maqolam aynan Dubayda bo'ldi bu narsa. Chunki o'sha kirib kelishda taqdimotda notiqlik san'atida shunaqa bir sir borki, taqdimotda endigina kirib kelgan paytingizda e'tibor faqatgina 30 sekund bo'ladi xolos. Mana shu 30 sekund ichida agarda auditoriyani e'tiboriga ega bo'lmasangiz, demak siz uni yo'qotib qo'ygan bo'lasiz. Shunda Dubayda chiqdim deb endigina shunda qarsaklar bilan endi kutib olishdi, xuddi Leninni 11-chi sinfda kutib olganday. Shunda chiqdim-da, aytdimki, bilasizlar, men Nyu-York radiosida ishlayman va Dubayga kelish uchun o'z rahbarimdan ruxsat oldim. Shunda rahbarim so'radi, qaysi maqsadda ketyapsiz Dubayga? Men shunda dedim, birinchisi vatandoshlarimiz bilan ko'rishib, kitobni taqdimotni o'tkazish, ikkinchisi esa bu eksklyuziv videolar olish. Shunda rahbarim keyingi savolni berdi. Axir bu ikkita juda ham katta ish-ku. Qana qilib ikkalasini ham birdaniga ulgurasiz? Men aytdim, o'sha paytda o'zbek xalq maqolini ishlatdim. Ya'ni aqlli buzoq ikkita onani emadi. Fursatdan foydalanib O'zbekiston Respublikasi Yoshlar agentligiga o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman, xususan Alisher Sadullayevga, chunki ular yordamida O'zbekistonning barcha viloyatlarida, Andijondan boshlab to Qoraqalpog'iston Respublikasigacha mana shu taqdimotlarni o'tkazgandim. Keyin esa Amerika Qo'shma Shtatlarida 7 ta shtatda o'tkazdim. Nyu-Yorkdan boshlab to Kaliforniyagacha o'zbek hamjamiyati bo'lgan shtatlarda, qolaversa shunday taqdimotni men Yaponiyada, Koreyada, Turkiyada, Qozog'istonda, Xitoyda, Pekinda hamda Shanxayda o'tkazdim va navbat Dubayga keldi. Dubayda ham juda ham zo'r bo'ldi. 200 ga yaqin vatandoshimiz tashrif buyurishdi. Taqdimot juda ham yaxshi bo'ldi, lekin har bir taqdimotni oxirida shunday bir menda odati bor, xayriya auksionini o'tkazaman. Bittagina kitobni sotuvga qo'yaman va mana shu, demak, xayriyadan tushgan pulga O'zbekistonda eng og'ir ahvolda yotgan saraton kasalligi, oq qon kasalligi duchor bo'lgan bolajonlar uchun biz dori-darmon olib beramiz. Biz rekordimiz shu kungacha Koreya edi. Aytib qo'ymaysiz. Koreya edi. 7000 dollarga sotilgan. 7000 dollarga. Dubayda rekord yangilandi. Unda bizda video bor. Keling, shu tomoshabinlar ko'rsin, guvohi bo'lsin. Rejissyorlar, marhamat, shu videoni qo'yib bersinglar, iltimos. Hurmatli do'stlar, biz bugun Dubayda vatandoshlarimiz bilan birgalikda, mana atrofni ko'rsating, mana yurtdoshlarimiz atrofda o'z taqdimotimizni o'tkazdik, ya'ni yuksaklik sari tasodif bo'lmagan 100 ta uchrashuv. Va har bir taqdimotning oxirida biz xayriya auksionini o'tkazamiz, ya'ni O'zbekistondagi kasal bolajonlarga dori olib berish maqsadida. Shu kungacha rekord Koreyada bo'lgan, 7000 dollarga biz vatandoshimiz aslidan sotib olgandi kitobni, lekin bugun rekord yangilandi, chunki vatandoshimiz Ulug'bek aka ushbu kitobni bugun 30000 dollarga sotib oldi. Rahmat sizga. Ulug'bek aka, xudo xolasa mana shu pulga biz ko'plab bolajonlarga eng kerakli dorilarni olib berib, siz bergan hamma xayriya bilan bog'liq bo'lgan, demak, mana shu resurslarni aynan manzilli qilishga harakat qilamiz va mana shunday sizga o'xshagan yurtdoshlarimiz soni ko'paysin. Rahmat. Rahmat. Qoyil. Deyarli 4 baravardan oshiqroq daraja bo'ldi. Shunda yangi rekord. Bu yangi rekord, chunki aynan bizda sistema qanaqa? Bizga bir tiyin pul berilmaydi. Biz mana shu 30000 dollarlik, demak, pulga biz kerakli xarajatlarni yozib beramiz. Qanaqa dorilar kerak, qanaqa asbob-uskunalar kerak, o'sha markazdagi shifokorlar bilan kelishgan holda biz faqatgina ularga kerakli bo'lgan narsalarni o'sha 30000 dollarga ro'yxatini beramiz xolos. Qolgan hamma narsani Ulug'bek aka yordamchilari o'zlari bilgan joylarda sotib olib, biz belgilangan kunga
vaqtga, kunga kelib, tantanali tarzda mana shu narsani shaxsan o'zlari bolajonlarni qo'llariga topshiradi. Bizda to'liq, demak, sistema shaffof bo'lishi shart. Shunaqa.